Assalomu alaykum, hurmatli teletomoshabinlar. O'zbekiston telekanalida O'zbekiston Respublikasi Adliya vazirligi va O'zbekiston kanalining hamkorlikdagi loyihasi Yuridik klinikaning navbatdagi soni va biz bugun bizni oldinda kutayotgan muhim siyosiy jarayon, ya'ni joriy yilning 27-oktyabr kuni bo'lib o'tishi kutilayotgan O'zbekiston Respublikasi Oliy Majlisi Qonunchilik palatasi viloyatlar, tumanlar hamda shahar kengashlariga deputatlikka saylovlar bilan bog'liq siyosiy jarayon haqida suhbatlashish uchun bugun studiyamizga mutasaddi mutaxassislarimizni taklif etganmiz va bugun biz o'sha bu yil o'tish kutilayotgan saylov jarayonlari haqida gaplashamiz. Barchangiz xush kelibsiz. Ma'lumki, so'nggi yillarda yangilangan konstitutsiyamizga, saylov qonunchiligi hamda tizimiga fuqarolarning saylov huquqlariga oid bir qator yangiliklar joriy etildi. Dastlab ushbu o'zgarishlarning zarurati, ahamiyati haqida gaplashsak, kim boshlab beradi va biz shunday tartibda olib borishni xohlardik. Masalan, birimizning fikrimizni ikkinchimiz to'ldirib borsak, maqsadga muvofiq bo'ladi. Marhamat. Assalomu alaykum. Haqiqatan ham yuqorida ta'kidlangandek, bu yil bizni xalqimiz, fuqarolarimiz, saylovchilarimiz oldida katta bir siyosiy jarayon arafasida biz turibmiz. Ya'ni O'zbekiston Respublikasi Oliy Majlisi Qonunchilik palatasi hamda mahalliy kengashlarga mana 2024-yil 27-oktyabr kuni saylovlar bo'lib o'tadi. Demak, O'zbekiston Respublikasida ayniqsa o'sha yangi O'zbekiston sharoitida barcha sohalar singari mana shu O'zbekiston Respublikasi fuqarolarini demak o'sha konstitutsiyaviy huquqlari va bu konstitutsiyaviy huquqlarda eng asosiy huquqlardan biri sanalmish mana shu siyosiy huquqlarni, ya'ni fuqarolarning o'sha saylov huquqi bilan bog'liq bo'lgan demak o'sha huquqlarini kafolatlash bo'yicha bir qancha demak islohotlar amalga oshirildi deb biz bevosita bemalol aytishimiz mumkin. Ayniqsa mana shu so'nggi 5 yilda bu sohada ham katta o'zgarishlar bo'ldi. Buni biz nimada ko'ramiz? Eng avvalo mana shu 2019-yilda bizda demak sanoqli mamlakatlar, mana butun dunyoda bir 30ga yaqin mamlakatdagina mavjud bo'lgan saylov kodeksi bizda qabul qilindi. Mana shu saylov kodeksini qabul qilinishi o'zi ham demak mana shu fuqarolarimizni saylash va saylanish bilan bog'liq bo'lgan konstitutsiyaviy huquqlarni amalga oshirishga qaratilgan katta bir buni huquqiy islohot sifatida biz baholashimiz mumkin. Shu bilan birgalikda yana mana shu konstitutsiyamizga mana yaqindagina o'sha yangi tarixda qabul qilingan konstitutsiyamizda ham bevosita 128-chi o'sha 129-chi moddalari bir qancha yangi normalar kiritildiki, mana shu normalar ham fuqarolarimizga demak ushbu huquqni konstitutsiya darajasida kafolatlayotganini biz ko'rishimiz mumkin. Shu bilan birgalikda mana saylov kodeksi qabul qilingandan keyin 5 yil vaqt o'tgan bo'lsa-da, lekin mana shu saylov kodeksiga 8 martadan ortiq turli xil o'zgartirish va qo'shimchalar kiritildi. Agar biz mana shu kiritilgan o'zgartirish va qo'shimchalarni mazmun mohiyatiga e'tibor beradigan bo'lsak, eng asosiy masala bu yerda shu fuqarolarni, ya'ni o'sha saylovchilarni mana shu huquqlaridan saylash bilan bog'liq bo'lgan yoki o'zlarini nomzodini ko'rsatuvchi fuqarolarni saylanish bilan bog'liq bo'lgan ularni o'sha huquqlarini amalga oshirish uchun keng imkoniyatlar yaratilayotganligini biz ko'rishimiz mumkin. Buni aniq bir misollar orqali aytadigan bo'lsak, mana masalan aytaylik, oldinlari chet elda turgan fuqarolarimizda masalan o'sha saylash bilan bog'liq bo'lgan huquqlarda qaysidir ma'noda imkoniyatlari unaqa keng emas edi. Ya'ni aytaylik, o'sha saylov kuni chet elda bo'lib turgan fuqarolarimiz ovoz berish huquqidan foydalanish uchun albatta o'sha chet eldagi o'zimizni diplomatik vakolatxonalarda konsullik ro'yxatida o'tgan bo'lishi kerak edi. Agar konsullik ro'yxatida o'tmagan bo'lsa, ular mana shu saylash huquqidan foydalana olmas edi. Mana masalan oxirgi o'sha o'zgarishlar kiritishdan oldingi o'sha statistikaga e'tibor beradigan bo'lsak, 2015-yilgi bo'lib o'tgan saylovlarda bor yo'g'i 12 mingga yaqin fuqarolarimiz chet eldan turib faqatgina o'sha ovoz berish huquqidan foydalanilgan. Keyin fuqarolarimizga o'sha chet elda turgan fuqarolarimizga ham xuddi shu O'zbekistonda turgan fuqarolarimiz bilan bir xil imkoniyat yaratish maqsadida ularga ham demak o'sha saylash huquqidan foydalanish uchun yangi imkoniyatlar yaratildi, qonunchiligimizga o'zgartirish kiritildi va bu shu o'zgartirishlar natijasida endi chet elda turgan fuqarolarimiz nafaqat o'zlari konsullik ro'yxatida turgan bo'lishi kerak, balki o'zlari o'sha yozma arizalari bilan yoki aytaylik Tashqi ishlar vazirligini tegishli o'sha rasmiy sayti orqali ro'yxatdan o'tib o'zlari o'sha murojaat qilish orqali ham demak saylovchilar ro'yxatiga kiritiladigan bo'ldi va buni natijasida eng oxirgi bo'lib o'tgan o'sha
23 yılda bo'lib o'tgan prezident saylovlarida 180 mingga yaqin saylovchilarimiz chet eldan turib o'zlari muddatdan oldin ovoz berish imkoniyatiga ega bo'ldi. Ancha bu degani mana 15 barobarga yaqin, demak o'sha miqdorni o'zgarayotganini biz ko'rishimiz. Ular referendumda ham ishtirok etdi. Xuddi shunaqa, bu o'zi qonunchiligimizga o'zgartirish 2019 yilda kiritilgan edi va bu huquqdan foydalanib yildan yilga har bitta saylovdan saylovga bularni, demak o'sha soni miqdori dinamikasi o'sib borayotganligini biz ko'rishimiz mumkin. Bundan tashqari chet elda turgan fuqarolarimizga hatto aholi ko'p zid joylashgan joylarda, demak o'zlari turgan joyda ovoz berish imkoniyati ham yaratildi. Bu ham saylovchi qonunchiligimizdagi bir yangilik sifatida biz buni ko'rishimiz mumkin. Ilgarilari, demak o'sha chet elda turgan fuqarolarimiz muddatdan oldin ovoz berish bo'lmagan, ular faqatgina o'sha saylov kuni kelib tegishli saylov uchastkasida ovoz berish imkoniyatidan foydalana olgan. Shuningdek, yana saylov qonunchiligimizga kiritilgan o'zgartirishlardan bittasi bu hatto konstitutsiya darajasida, konstitutsiyamiz o'sha 128 moddasida belgilandi va mustahkamlandi. Endi demak ilgarilari agar fuqarolarimiz ozodlikdan mahrum etish muassasasida saqlanayotgan bo'lsa yoki sudning qarori bilan muammoliga layoqasi topilgan bo'lsa, ular saylash huquqidan mahrum etilgan edi. Demak, konstitutsiyamizga kiritilgan o'zgartirishga ko'ra, endi agar faqatgina sudning qarorida yoki qonunda bu alohida ta'kidlanib ketilgan bo'lsagina bu huquqdan ular cheklanishi mumkin. Aks holda fuqarolarimizni, demak o'sha saylash huquqlaridan to'g'ridan-to'g'ri bilvosita, demak o'sha cheklash taqiqlanadi degan norma konstitutsiyamiz 128 moddasiga, demak belgilab qo'yildi. Buni ham biz o'sha fuqarolarimizni, ayniqsa saylovchilarimizni mana shu huquqlardan foydalanishga qaratilgan bir imkoniyat sifatida ko'rsatib misol keltirib o'tishimiz mumkin. Demak, bu yilgi saylovlarda ham xuddi shu tartib saqlanib qoladi. Albatta. Va o'sha xorijda bo'lasizmi, O'zbekistonda bo'lasizmi siz? Demak, teng huquqli saylovchi sifatida shu siyosiy jarayonlarda bevosita ishtirok etish mumkin. Tushunarli va bir narsani aytib o'tish kerakki, bu yilgi saylovlarimiz o'ziga xos bir shior ostida o'tadigan bo'ldi. Ya'ni mening tanlovim obod vatanim. Mana shu shior haqida gaplashsak-da, bu shior zaminida saylovchilarni nima deymiz, faolligini ta'minlashmi, qanday bir bosh maqsad yotibdi? Nima uchun aynan mana shu shior tanlandi? Assalomu alaykum. Avvalambor, haqiqatan ham Markaziy saylov komissiyasi tomonidan 27 oktyabr kuni bo'lib o'tadigan saylovlar mening tanlovim obod vatanim shiori ostida bo'lib o'tishi belgilandi. Haqiqatan ham ko'rishimiz mumkin, O'zbekiston Respublikasi konstitutsiyasida belgilangandek, har bir shaxs bevosita yoki bilvosita o'zini vakillari orqali davlat boshqaruvida ishtirok etishi mumkin. Mana shu ishtirok etishi har bir saylovchi birinchi navbatda ishtirok etish orqali o'zini vatanini, o'zini mamlakatini rivojlantirishda, uni shakllanishida, uni muayyan bir marralarga yetishida o'zini hissasini qo'shishi masalasi bevosita shu shiorda aks ettiryapti. Ya'ni qanday qilib? Biz bevosita deputatlarga yoki mahalliy kengash deputatlariga ovoz berish orqali mamlakatimizdagi qonun chiqaruvchi hokimiyat, ya'ni parlamentni shakllantirishda ishtirok etyapmiz. Parlament esa mamlakatimiz uchun muhim bo'lgan qonunlarni qabul qiladi. Bevosita ushbu qonunlar O'zbekistonda muayyan bir ijtimoiy munosabatlar tartibga soladi. Biz vakillarni, ya'ni qanday vakillarni tanlashimizga qarab biz kelajakdagi o'sha qonunlarning mamlakat hayotidagi muhim bo'lgan qonunlarni qabul qilish jarayonida ishtirok etamiz. Yana bir jihatiga e'tibor qaratish kerak. Bevosita parlament yana bir vazifasi bu hukumatni shakllantirish, ya'ni ijro etuvchi hokimiyatni shakllantirish, ya'ni ko'rishimiz mumkinki, ertaga bizni saylov huquqimizni amalga oshirish orqali biz parlamentda vakolati bo'lgan ijro hokimiyati shakllantirishda ham bilvosita ishtirok etyapmiz. Ya'ni bizning birgina ovozimiz mamlakatimizdagi ikkita muhim bo'lgan hokimiyat tizimini shakllantirishda, ya'ni parlamentni va ijro hokimiyatni shakllantirishda bevosita o'z hissasini qo'shyapti. Yana bitta jihati, albatta bu yilgi saylovlar nafaqat parlamentga, balki mahalliy kengashlar deputatligiga ham bo'ladi. Mahalliy kengash deputatlari esa hududlardagi aholining bevosita
faoliyatini, ya'ni aholining osoyishtaligini, uning rivojlanishiga, hududning rivojlanishiga mas'ul bir hokimiyat tizimi hisoblanadi. Shundan kelib chiqqan holatda aytishimiz mumkin, fuqarolar mahalliy kengash deputatlarini saylash orqali mana shu hududda bo'ladigan rivojlanish, mana shu hududni umuman olganda taqdiri bilan bog'liq bo'lgan har qanday faoliyatda o'zini hissasini qo'shgan bo'ladi. Shundan kelib chiqqan holda aytishimiz mumkin, mana shu shior mening tanlovim obod vatanim degan shiorda har bir saylovchi, ya'ni har birimiz saylovchi sifatida o'zimizni nafaqat borib o'sha kunning o'zida bir ovoz berdik bo'ldi degandi. Balki kelajakda yaqin 5 yillikda muayyan bir vakillarni saylash orqali kelajak yaqin kelajakdagi O'zbekiston rivojlanishini hissa qo'shgan shaklda his qilishimiz kerak. Laylo, bilasizmi, xalqning orasida bir gap yuradi. Masalan, o'sha har 5 yilda bir marta bo'ladigan siyosiy jarayonlar bo'lsa, albatta saylovchilar bir umid bilan o'zi saylaydigan nomzodga bir boshqacha umid bilan qaraydi. Yillar davomida hal bo'lmagan, hattoki kichkina masalalar bor. Shu masalalarning yechimini ham o'sha deputatdan bir kutib qoladigan saylovchilarimiz ham bordi. Va mana shu saylov oldi jarayonlarida nomzodlarimiz biroz faollashadi. Mana endi hozir qarang-da, juda chiroyli shior. Mening tanlovim obod vatanim. Xo'p, deputat xalqni parlament oldidagi vakili. Demak, u xalqdan yiqqan eng noyob fikrlarini bir taklif sifatida hukumatga olib chiqadigan vakil. Uni vakolati ham bularga nisbatan kattaroq. Qo'li uzunroq deyishimiz mumkin. Mana shu shiorni o'ziga birinchi navbatda men o'ylaymanki, o'sha nomzodlarimizni o'zi amal qilish kerak. Chunki xalq bir saylovchida, u esa saylangan vakil. Bizning nomzodlarimizni o'zi ham mana shu shiorni tushunib yetishi kerakmi deb o'ylaymanda. Haqiqatan ham to'g'ri aytdingiz. Ya'ni biz faqatgina bu shior saylovchilarning shiori emas, balki ular ishonib, ishonch bildirayotgan nomzodlarning ham o'ziga muayyan bir mas'uliyatni yuklayotgani. Ya'ni menga xalq ishonib topshiryaptimi? Demak, men vatanimni obod qilishga, deylik, vatanimni rivojlanishiga muayyan bir o'sha fuqarolarimizning ishonchini oqlagan holatda, demak, 5 yil muddat berildimi, bor kuchimi, bor g'ayratimni qo'shgan holatda qarorlarni qabul qilishim kerak degan bir mas'uliyat ham albatta yuklanadi. Va mana shu joyda hozir endi savol, ketidan savol kelib chiqadi. Baribir bu narsa muhim. Bizda hali nomzodlarimiz ro'yxati shakllanmadi, hali ular e'lon qilinmadi. Lekin mana tarkib o'zgarishi ehtimoli katta, to'g'rimi? Bu bitta deputat 4 mahal 5 marta qayta saylanadi yoki u abadiy shu Oliy Majlis Qonunchilik palatasining deputati bo'ladi degan qoida hech qayerda yozilmagan. Va aytish mumkinki, mana shu nomzodlar yangilanish jarayonida ham baribir xalqqa farqi yo'q. Ixtiyor deputat bo'ladimi, Laylo deputat bo'ladimi, xalq uchun uni haligi muammosini hal qilib beradigan vakil muhimroqda. Mana shu nomzodlar masalasiga ham birozgina, endi to'g'ri, hali unga erta, lekin biroz ehtimol to'xtalib o'tish kerakdir. To'g'ri ta'kidlab o'tdingiz. O'zi parlamentarizmda shunaqa bir qoida bor. Saylovlarning tugashi keyingi saylovlarga tayyorgarlik boshlanishini anglatadi degan. Bu degani, bu o'zi aslida qoida. Bu ko'proq siyosiy partiyalarga tegishli, chunki siyosiy partiyalar mana shu 2019-yilgi saylovlar tugagandan keyin mana bu 2024-yilgi saylovga tayyorgarlikni 5 yil oldin boshlab yuborgan bo'lishi kerak. Bu degani, demak, siyosiy partiyalarning oldi qo'yilgan eng asosiy vazifa bu, demak, o'sha nomzodlar zaxirasini shakllantirish. Chunki bular mana shu 5 yil davomida o'zlarini doimiy o'sha bu qonunchilik palatasidagi deputatlari bo'ladimi yoki mahalliy kengashlardagi deputatlar bo'ladimi, ularni faoliyatini qaysidir ma'noda o'zlari ichki monitoring qilib borish kerak. O'zi qanchalik bular ishonchni oqlayapti? Bu yerda demak o'sha deputatlar nafaqat siyosiy partiyani, eng asosiysi o'sha qaysi okrugdan saylangan bo'lsa, o'sha okrugdan saylagan o'sha saylovchilarning qanchalik ishonchini qozonayotganligini turli xil yo'llar bilan o'zi bular monitoring qilib borish kerak va keyingi saylovlarga o'sha nomzodlarni shakllantirayotganda albatta bu masalalarni inobatga olishi tabiiy. Demak, mana bu yilgi saylovlar, ayniqsa bu yilgi saylovlarni hozir
o'sha ommaviy axborot vositalarida ham, turli ijtimoiy tarmoqlarda ham o'ziga xos xususiyatlari ko'pligi bilan ajralib turibdi. Mana juda katta bir yangiliklar bilan kirib keldi bu saylovlar. Fuqarolarimiz, saylovchilarimiz bu yilgi saylovlarda demak juda katta-katta yangiliklarni kutyapti va bu o'z navbatida o'sha siyosiy partiyalarga, ayniqsa o'sha nomzod ko'rsatish huquqiga bizda faqatgina siyosiy partiyalar yagona bir demak subyekt siyosiy partiyalar ega, bu ham siyosiy partiyalarga katta bir mas'uliyatni yuklaydi. Hali haqiqatan ham siz aytganday rasmiy ravishda nomzod ko'rsatish jarayoni boshlanmadi, lekin aslida siyosiy partiyalar bu jarayonga doimiy tayyorlanib keladi. Ular doimiy ravishda o'zlarini o'sha zaxirasini shakllantirib borish kerak. Bundan tashqari mana bu yilgi o'sha saylovlarni aralash saylov tizimiga o'tganligi bu demak o'sha mas'uliyatni yanada ikki hissaga oshirdi deb biz bevosita aytishimiz mumkin. Keyin yana bir kichkina savol berib o'tmoq, mayli siz javob bersangiz ham mayli, bir savol bermoqchi edim. Masalan, odatda bizda o'sha siyosiy partiyalar o'zining nomzodini ilgari suradi-da, xalq ham masalan o'zining nomzodini ilgari surish huquqiga egami? Endi qonunchilik bo'yicha men yuqorida ham aytib o'tdik, O'zbekiston Respublikasi saylov kodeksiga ko'ra, demak, kishi nomzod ko'rsatish huquqiga O'zbekiston Respublikasini faqat faoliyat yuritayotgan siyosiy partiyalar ega. Nafaqat u yerda yana boshqa talablari ham bor. Yana ayniqsa o'sha siyosiy partiyalar o'sha saylov kampaniyasi boshlangandan kamida 4 oy oldin, demak, Adliya vazirligidan ro'yxatdan o'tgan bo'lishi kerak. Shu bilan birgalikda barcha ro'yxatdan o'tgan siyosiy partiya ham saylovda ishtirok eta olmasligi mumkin. Birinchidan bu uning huquqi, siyosiy partiyani o'zini. Agar siyosiy partiya yo'q, men ishtirok etmoqchiman, mana shu vakillik organlar saylovi desa, unga yana talab qo'yiladiki, demak, endi ular saylovchilarni imzolarini to'plash kerak. Shu demak, o'sha qonunchilik palatasi sayloviga ishtirok etish uchun ularni qo'llab-quvvatlovchi o'sha 40 mingga 1000 ta imzoni to'plab, keyin uni belgilangan tartibda Markaziy saylov komissiyasiga taqdim etadigan bo'lsa, demak, Markaziy saylov komissiyasi uni ko'rib chiqib, keyin tegishli ravishda, rasmiy ravishda saylovda ishtirok etadigan siyosiy partiyalarni, demak, ro'yxatini e'lon qiladi. Saylov jarayonlarida asosiy subyektlardan bo'lib bu siyosiy partiyalar hisoblanadi. Demak, saylov kampaniyasi biz Markaziy saylov komissiyasi tomonidan saylov kodeksida belgilangan muddatlarda shu deputatlar vakolati tugashiga kamida 3 oy qolganda saylov kampaniyasi boshlanganligi e'lon qilindi. Bu saylov kampaniyasi boshlangandan keyin kim uchun biz saylov kampaniyasini e'lon qilamiz? Bu saylov kampaniyasi avvalo siyosiy partiyalar uchun, ularni jonlanishi uchun, ularni harakatga keltiruvchi bir start. Shunday mana saylov kampaniyasi boshlanganligi e'lon qilingandan keyin siyosiy partiyalar o'zi markaziy saylov komissiyalariga o'z vakolatli vakillarini ro'yxatdan o'tkazish uchun Markaziy saylov komissiyasiga murojaat qilishdi. 5 kun ichida Markaziy saylov komissiyasi tomonidan 5 ta siyosiy partiyaning vakolatli vakillari 3 kun ichida nizomda belgilangan tartibda ro'yxatga olindi va ularga tegishli mandatlar taqdim etildi. Va o'sha siyosiy partiyalarning vakolatli vakillari ro'yxatga olingandan keyin biz 5 ta siyosiy partiyaga o'sha saylov qonunchiligida belgilangan tartibda o'sha ularning saylovda ishtirok etishini qo'llab-quvvatlovchi saylovchilarning imzolarini to'plash uchun ularga imzo varaqalari blankalarini berdik. Har 5 ta siyosiy partiyaga 48 ming saylovchilar imzosini to'plash uchun qonunchilikda belgilangan saylovda ishtirok etish uchun siyosiy partiyalar o'sha saylovchilarning kamida 40 ming imzosini to'plashi kerak degan talabi bor. Shunday ekan, hozirda siyosiy partiyalar tomonidan imzolar to'plash jarayoni kechmoqda. Endi bular imzolarni to'plab bo'lgandan keyin xudo xolasa siyosiy partiyalar tomonidan shu saylovga 70 kun qolganida Markaziy saylov komissiyasiga o'sha saylovda ishtirok etish uchun murojaat qilishadi. Bunda nimalar? O'sha siyosiy partiyaning rahbarining arizasi, siyosiy partiyaning Adliya vazirligi tomonidan 4 oy oldin saylov kampaniyasi e'lon qilingandan keyin ro'yxatga olinganligini tasdiqlovchi va belgilangan miqdorda to'plangan imzo varaqalarini Markaziy saylov komissiyasiga topshirishadi. Bu muddatga qisqa vaqt qoldi. Bu muddat o'sha 17-avgustgacha topshirishadi buni. Shundan keyin Markaziy saylov komissiyasi siyosiy partiyalarning vakolatli vakillariga o'sha belgilangan hujjatlar qabul qilib olinganligi to'g'risida ma'lumotnoma beradi. Kuni, vaqti, nima hujjatlar qabul qilinganligi haqida va Markaziy saylov komissiyasi bu hujjatlarni
Saylov kodeksida belgilangan tartibda 5 kun 5 kunda ko'rib chiqadi ularning o'sha saylov qonunchiligi talablari darajasida nima qilinganmi, ro'ya qilinganmi, hammasini tekshirib chiqib, ularga saylovda ishtirok etishga ijozat berish masalasini hal qiladi. Bunda asosiy biz masala bu yerda hujjatlari aniq, lekin imzo varaqalari bu alohida jarayon. Biz Markaziy saylov komissiyasi tomonidan shu imzo varaqalarini tekshirish vazifasi bor. Biz bu imzo varaqalarini to'plash uchun Markaziy saylov komissiyasi ekspert komissiyasi tuzishi mumkin. Hozirda Markaziy saylov komissiyasining tegishli qarori bilan ekspert komissiyalar tuzilgan, 3 ta ekspert komissiyasi tuzilgan. Ular o'sha siyosiy partiyalar tomonidan taqdim etilgan hujjat imzo varaqalari taqdim etgandan keyin o'z faoliyatini boshlaydi va imzo varaqalari qonunchilik talablari darajasida rioya etilgan etilmaganligini ko'rib chiqishadi. Hozir bizda reklama vaqti ekanligini ma'lum qilishdi. Reklamadan so'ng biz o'sha imzo varaqalarini yig'ish bilan bog'liq bo'lgan yana bir boshqa savolim bor edi. Shu savolga ham javob olamiz degan umiddaman. Reklama e'lonlari tugadi va biz yana efirdamiz. Modomiki bugun saylov haqida gaplashayotgan ekanmiz, yana bir muhim bir savollardan biri haqida gaplashsak yaxshi bo'lardi. Aytaylik, har bitta o'sha hududni o'zini bir ishbilarmonlari bo'ladi. Juda bir yaxshi haligi jonkuyarlari bo'ladi, lekin u shaxs biror bir siyosiy partiyaning a'zosi emas. Va ehtimolki o'sha biz siyosiy partiyalar nomzodini ko'rsatadi deganimiz uchun hozir shu joyga aniqlik kiritib o'tish kerak. Mana shu shaxsni o'zini okrugi nomzod sifatida ko'rsatmoqchi, lekin u siyosiy partiyaning vakili emas. U saylovga qadar siyosiy partiyaga borib a'zo bo'lish kerakmi? Keyin nomzodini qo'ya oladimi yoki buni tartibi sal boshqacharoqmi? Qanaqa bo'ladi? Assalomu alaykum. Sobiq saylov qonunchilik talabi bor. Olimay qonunchi palatasi deputatligiga ham, mahalliy kengash deputatligiga ham nomzodni ko'rsatish huquqiga faqatgina siyosiy partiyalarga. Lekin yuqorida o'z savol sifatida berganingizda, masalan, siyosiy partiya a'zosi emas, lekin u o'sha o'zining okrugidan saylanmoqchi deputat sifatida. Olimay qonunchi palatasiga mahalliy kengashga. Uni qonun cheklovi yo'q, ya'ni qonunchi o'sha siyosiy partiyalik vakolatiga ko'rsatishga. Lekin siyosiy partiya o'zini a'zosi bo'lmagan shaxsni ham, partiyasizni ham xohlasa o'zi lozim topsa Olimay qonunchi palatasiga, viloyat kengashiga lozim deb topsa viloyat kengashiga, tuman kengashiga ko'rsatish mumkin. Demak, u siyosiy partiyaning a'zosi bo'lishi shart emas. Yo'q, a'zo bo'lish shart emas, faqat o'sha qonunchi deb o'zi borib siyosiy partiyaga men deputatlikka nomzodimni qo'ymoqchiman dedim. Chunki siyosiy partiya mana yuqorida ehtiyot aytdilar, masalan, 5 yil oldin boshlangan ular tomonidan zaxira shakllantirish. O'sha masalan, o'z nomzodini ko'rsatmoqchi bo'lgan fuqaro o'sha niyati to'g'risida ma'lum qilish kerak siyosiy partiyaga. U lozim topsa siyosiy partiyaning a'zosi bo'ladi. Lozim topmasa a'zosi bo'lmaydi, lekin siyosiy partiya buni ko'rsatishi mumkin. Ya'ni aytmoqchi bo'lganim, fuqaroda to'g'ridan-to'g'ri huquq yo'q. Masalan, o'sha Olimay qonunchi palatasi ham yo'qmi, qaysi tarkibda bo'lmasin, o'z nomzodini ko'rsatish vakolati yo'q, huquqi yo'q. Faqat siyosiy partiya orqali, lekin a'zo bo'lish talabi ham yo'q. Ya'ni partiyasiz sifatida ham o'sha nomzod sifatida ko'rsatilishi mumkin, faqat siyosiy partiya ko'rsatadi. Partiyasiz sifatida ham o'sha siyosiy partiya tomonidan agar uni nomzodi ilgari suriladigan bo'lsa, keyingi barcha jarayonlar, saylovgacha bo'lgan barcha jarayonlarda baribir uni haligi targ'ibotida qo'llab-quvvatlov degan narsalarda qatnashadimi siyosiy partiya? Albatta, u o'sha biz nomzod sifatida ro'yxatga olindi, Markaziy saylov komissiyasi tomonidanmi yoki tegishli hudud saylov komissiyasi tomonidanmi o'sha nomzodlik vakolati berildimi? O'sha partiyaning a'zosi bo'lgan nomzod qanchalik qay darajada huquqqa majburiyatga ega bo'lsa, u ham xuddi shu tartibga ega bo'ladi. Masalan, o'zini saylovoldi targ'ibotida o'sha aytganingizdek, siyosiy partiya a'zosi bo'lmaganligi uchun, deylik, o'zini saylovoldi targ'ibotidan amalga oshiradi. Ya'ni nima qilmoqchi o'zi? Men qo'shimcha qilmoqchi edim. Endi qonunchilikda, ya'ni o'sha saylov kodeksidagi talablardan kelib chiqib, to'g'ri aytib o'tildi. Siyosiy partiyalar o'z a'zolarini yoki umuman biror bir siyosiy partiyaning a'zosi bo'lmagan, demak, o'sha fuqarolarni nomzod sifatida ko'rsatishi mumkin. Faqat bu yerda bitta masala bor. Boshqa siyosiy partiyaning a'zosi bo'lsa, uni demak nomzod sifatida ko'rsata olmaydi siyosiy partiyalar. Shu bilan birgalikda endi nomzodga nisbatan o'z talablar ham bor. Saylov kodeksida mana masalan o'sha qonunchilik palatasini demak deputatlikka nomzod sifatida ko'rsatsa, u yerda yosh senzi bor, ya'ni 25 yoshga to'lgan bo'lishi kerak. Agar mahalliy kengashlar deputatlikka nomzod bo'lsa, 21 yosh masalan ozgina farqi bor. Bundan tashqari o'sha o'troqlik senzi deydi. O'zbekiston Respublikasi hududida so'nggi 5 yilda o'sha muqim yashaganligi
shu bilan bog'liq bo'lgan ayrim demak yana talablari bor. Aks holda boshqa hech qanaqangi barcha fuqarolarga nisbatan bir xil teng imkoniyatlar yaratilgan. Nomzod sifatida ro'yxatga olingandan keyin u siyosiy partiyaning a'zosi bo'ladimi yoki umuman biror siyosiy partiyaning a'zosi bo'lmaydimi? Barcha nomzodlarga, demak, o'sha Markaziy saylov komissiyasi tomonidan, shuningdek, o'sha hududiy saylov komissiyasi yoki tuman shahar saylov komissiyalari, barcha saylov komissiyalaridan tomonidan teng imkoniyatlar yaratiladi. Barcha uchun barcha nomzodlar teng bo'ladi. Hech qanaqa bu yerda muammo bo'lishi mumkin emas. Lekin endi baribir undan qanaqadir bir siyosiy savodxonlik talab etiladi, amaldagi qonunchilikdan xabardorlik masalasi bor bu yerda, to'g'rimi? Endi uni qonunchilikda shunaqangi bir norma borki, qoida borki, qanaqa tartibda nomzodlarni ko'rsatishni siyosiy partiyaning o'zlari hal qiladi degan qoida bor. Ya'ni o'sha siyosiy partiyalarning o'zi buni hal qilish kerak. Kimni nomzod etib ko'rsatadi? Agar o'sha saylov kodeksida va qonunchiligimizda qo'yilgan talablarga javob beradigan nomzodlar bo'ladigan bo'lsa, bemalol siyosiy partiyalar o'zlari uni tanlab olib, bevosita o'zlarini o'sha tegishli organlar orqali, o'sha yuqori organ tomonidan qonunchilik palatasiga, viloyat va Toshkent shahar kengashi tomonidan, organlar tomonidan o'sha tegishli kengashlarga yoki tuman shahar kengashlari tomonidan tuman shahar kengashining nomzod sifatida ko'rsatishi mumkin. Yana bitta yangilik talab bor. Buni ancha hali yana to'xtalib o'tsak kerak, o'sha ayollarni, demak, ayollarni soni bo'yicha nomzodlarda kamida qancha ayollar tashkil etish bilan bog'liq bo'lgan o'sha talablar bor qonunchilikda. Shularga javob beradigan bo'lsa, demak, tegishli komissiyalar ularni bevosita ro'yxatga oladi nomzod sifatida. Saylov kodeksiga so'nggi kiritilgan o'zgartirishlarga ko'ra, mana fuqarolarning endi saylash huquqidan saylanish nimasi ham ortadigan bo'ldi. Bu nima degani? Masalan, endi mana nomzodlar ko'rsatish o'zi saylovga kamida 65 kun qolganida boshlanadi, 45 kun qolganida tugallanadi. Bu siyosiy partiyalarning yuqori organi tomonidan majlisida hal qilinadi. Kimlar deputat bo'lishi, endi hozirgi qonunchilik, Oliy Majlis Qonunchilik palatasiga deputatlari saylovi aralash saylov tizimi asosida o'tkaziladigan bo'ldi. Ya'ni bu nima degani? Bu oldin bizda bo'lgan, mana oldin bir mandatli saylov okruglari bo'yicha saylov majoritar tizim asosida saylovlar o'tkazilgan. Bu, ya'ni bitta okrugdan eng ko'p to'plagan nomzod o'sha saylangan deb hisoblanardi. Endi bir mandat endi okruglar ikkiga bo'linadigan, bir mandatli saylov okruglari va yagona saylov okruglari. Bunda bir mandatli saylov okruglari bo'yicha 75 ta nomzod ko'rsatiladi, har bir okrugda har bir siyosiy partiya bittadan ko'rsatadi. Qolgan yagona saylov okrugi bo'yicha kamida 75 tadan kam bo'lmagan va 100 tadan ortiq bo'lmagan nomzodlar ko'rsatadi. Bu nima degan? Nomzodlar yanada ortdi. Bu siyosiy partiyalarni, masalan, hali aytib o'tildi, o'z nomzodi a'zolarini va siyosiy partiya a'zosi bo'lmaganlarni ham ko'rsatadi. Bitta okrugdan ko'rsatilsa, ikkinchi okrugdan ko'rsatilmaydi. Bitta siyosiy partiyada bo'lgani, ikkinchi siyosiy partiyaning ro'yxatida bo'lmasligi kerak degan talablar ham bor. Qo'shimchangiz bormi? Yo'qmi? Yuqorida ekspertimiz juda to'g'ri ta'kidlab o'tdilar. Haqiqatan ham bu yilgi saylovlarning o'ziga xos xususiyati, demak, qonunchilik palatasiga bo'lib o'tadigan saylovlar ilk marotaba bizda aralash saylov tizimi asosida bo'lib o'tmoqda. Bir narsani aytib o'tish kerak, bu faqatgina qonunchilik palatasiga tegishli, ya'ni o'sha mahalliy kengashlarga bo'ladigan saylovlar oldingidek shu majoritar saylov tizimi asosida o'tkaziladi. Endi aralash saylov tizimining o'ziga xos xususiyati nimada va oldingidan farqli tomonini bir ikkita xususiyatlarga to'xtalib o'tmoqchi edim. Demak, yuqorida aytib o'tdilar. Demak, endi 150 ta deputat ikki xil usulda saylanadi. Demak, 75 tasi xuddi oldingi tizim asosida, ya'ni o'sha majoritar tizim deb endi bu o'zi fanda qo'llaniladi. Demak, bir mandatli okruglar orqali biz xuddi shu oldingi tizimga o'xshab, demak, ma'lum bir nomzodga ovoz berish orqali, demak,
deputatni saylaymiz. 75 ta deputatlarimiz endi proporsional tizim asosida saylanadigan bo'ldi. Ya'ni proporsional saylov tizimi degani bunda endi biz ma'lum bir nomzodga yoki uni shaxsiga ovoz bermaymizda. Endi siyosiy partiyalarga, o'sha saylovda ishtirok etayotgan siyosiy partiyalarga ovoz berish orqali va keyin saylov natijalariga ko'ra siyosiy partiyalar qancha ovoz to'playdigan bo'lsa, mana shu to'plagan ovozlari foizi, demak, o'sha 75 tadan kelib chiqib, keyin ular o'sha parlament quyi palatasida ularga o'rin ajratiladi. Demak, bu yilgi saylovlarda endi fuqarolarimiz, saylovchilarimiz o'sha saylov uchastkasiga borgandan keyin ilgarilari ularga 3ta byulleten berilgan bo'lsa, mana bittasi qonunchilik palatasiga deputat saylash uchun, bittasi viloyat yoki Toshkent shahar kengashiga va bittasi ma'lum bir tuman yoki shaharni kengashiga deputat saylash uchun 3ta byulleten berilgan bo'lsa, bu yilgi saylovlarda endi saylov uchastkasiga ularga 4ta byulleten beriladi. Demak, o'sha qonunchilik palatasi deputatini o'zi saylash uchun 2ta byulleten. Birinchisi, demak, o'sha ma'lum bir nomzod ularni familiyasi ismi sharif yozilgan, demak, byulleten bo'lib ular o'sha nomzodni ko'rib turib uni shaxsiga, ya'ni o'sha ma'lum bir ovoz qo'yib belgi qo'yib, demak, o'sha nomzod tanlashlari mumkin o'zlariga ma'qul bo'lgan. Ikkinchi byulletenda endi u yerda faqatgina 5ta bo'lsa, 5ta nechta siyosiy partiya ishtirok etadigan bo'lsa, shuncha siyosiy partiyani, demak, nomi yozilgan bo'ladi. O'sha siyosiy partiyalarni yoqlab o'zlari ma'qul deb o'ylagan, o'sha qaysi siyosiy partiyani, masalan, o'sha saylovoldi dasturi yoki o'sha platformasi ularga ma'qul keladigan bo'lsa, o'sha siyosiy partiyani yo'qlab endi ovoz beradilar va 2ta mahalliy kengashni yana o'sha nomzodlariga ovoz berish orqali o'zlarini mana shu konstitutsiyaviy huquqlardan foydalanadi. Boya siz yuqorida bir yaxshi gapni aytdingiz. Muddat tugashi keyingi saylovga tayyorgarlik boshlanishini anglatadi dedingiz. Endi mana hozir yangi saylov bo'sag'asida turibmizda. Oldingi 5 yillikni agar sarhisob qiladigan bo'lsak, bizda shunday monitoring bormi? 5ta o'sha siyosiy partiyalarimizni qaysi bir partiyamiz o'zining nomzodlarini, deputatlarini, shu paytgacha faoliyat yuritgan deputatlarini xalq tomonidan faoliyati yuqori baholanganligini bir monitoringi bormi? Chunki baribir bilishimiz kerak-da. Har holda partiyalarimiz ko'p. Partiyalarni ba'zilari, masalan, hech kim ehtimol bilmas, ba'zilari juda faollik bilan yuritadi. Bu bo'yicha qanaqadir bir monitoring bo'lsa agar. O'zi aslida turli xil ilmiy tadqiqot institutlari yoki mana shu ijtimoiy so'rovlarni o'tkazadigan turli xil muassasalar o'zlari doimiy tadqiqotlar, ijtimoiy so'rovnomalar oboradi, amalga oshiradi. Masalan, agar so'nggi mana shu bir oyda kuzatgan bo'lsangizlar, turli ijtimoiy tarmoqlarda endi bu o'zlarini shaxsiy o'sha tarmoqlarda, mana masalan, sahifasida o'tkazilyapti, lekin endi uni biz rasmiy ma'lumot deb ayta olmaymiz. Mana masalan, saylovchilardan yoki o'zlarini obunachilari orasida savollar qo'yapti. Siz qaysi siyosiy partiyani qo'llab-quvvatlagan bo'lardingiz yoki qaysi siyosiy partiya faol degan haqiqatdan ham kuzatilyapti. Men shaxsan o'zim ham buni ko'rib, masalan, shuni guvohi bo'ldim. Endi bu lekin ularni o'zini baribir rasmiy ma'lumot sanalmaydi. O'zlari uchun ham monitoring qilayotgan. Ikkinchidan, yana agar biz kuzat aytmasak, endi siyosiy partiyalarning o'zlari ham o'zlarini o'sha ijtimoiy tarmoqdagi sahifalari orqali mana shu oxirgi 5 yilda qilgan ishlarini qaysidir ma'noda bir hisobot shaklida, turli xil o'sha infografika yoki boshqa shaklda hozir saylovchilarga, obunachilarga tarqatib boryapti. Demak, shundan ham ko'rinishi mumkinki, qaysi siyosiy partiya, masalan, oldiga 5 yil oldin saylovoldi dasturida qanaqa vazifani qo'ygan edi va qanchalik buni eplay oldi, qanchasiga erishdi. Bu masalalarni ham agar qiziquvchilar bo'ladigan bo'lsa, menimcha o'sha siyosiy partiyalarimizni ijtimoiy tarmoqlardagi sahifalariga yoki o'sha rasmiy saytlariga kiradigan bo'lsa, xuddi shu ma'lumotlar oxirgi mana shu bir oyning ichida ko'plab yoritilib borilyapti. Shundan ham ko'rib olish mumkin. Yana bir narsaki, masalan, o'sha deputatlarimiz orasida aytaylik, endi uni siyosiy partiya keyingi saylovga uni nomzodini qo'yish qo'ymasligini hal qiladi-ku, lekin aytaylik, siyosiy partiya xohlayapti sizni, aytaylik, keyingi saylovda ham deputat bo'lishingizni, lekin sizda xohish yo'q. O'zingiz ixtiyoringiz bilan chiqib ketishingiz, voz kechishingiz mumkinmi yoki siyosiy partiya har holda qo'li balandlik qiladimi? Yo'q, mo'lganda buni ham tartibi saylov qonunchiligimizda belgilab qo'yilgan. Birinchi navbatda o'sha yuqorida aytdik, masalan, o'sha qonunchilik palatasiga saylovlar bo'ladigan bo'lsa, partiya 2ta ro'yxat tuzadi, ya'ni bir mandatli saylov okruglari bo'yicha ko'rsatiladigan 75 ta nomzod va partiya ro'yxati asosida. Va mana shu asosda biz o'sha bir mandatli saylov okrugida ham albatta nomzodlar
xabardor qilinadi. Ya'ni o'sha siz bevosita mana shu partiya nomzodi sifatida ko'rsatilyapsiz. Ya'ni partiya a'zosi bo'lsa o'z-o'zidan, ikkinchisi ya'ni partiya sizga ham va albatta partiya bevosita ko'rsatilayotgan nomzod ham unga rozilik bildirishi kerak. Ishlab turgan amaldagi deputat. Uning huquqi. Ha, ya'ni bu amaldagi deputat bo'lish mumkin. Ya'ni u mahalliy kengash deputati, ya'ni keyingi saylovlarda ham seni nomzodingni qo'yyapmiz degan ma'noda xabarnoma beriladi. Va undan keyin u deylik o'sha deputatlik faoliyatiga yoki yo'liga navbatga olinadi. Albatta, keyin albatta uni arizasi kerak. Arizasi. Arizada ko'rsatgan bo'lish kerak. Masalan, men qonunchilik palatasida, masalan, o'sha bir mandatlida yoki qonunchilik palatasida partiyalar ro'yxati asosida shu nomzodim ko'rsatilishga roziman deb, albatta uni arizasi bo'lmasa saylov komissiyasi ro'yxatga olmaydi. Mahalliy kengashdan xuddi shunaqa. Va o'sha 5 yillik muddat tugagandan keyin ham chiqib ketish o'zining ixtiyorida. Albatta. Nomzod sifatida ro'yxatga olingandan keyin ham chiqib ketish huquqi bor. Bor. Ya'ni ro'yxatga olingandan keyin oxirgi kungacha istalgan vaqtda o'sha hech qanday asos saylovdan bir kun oldin ham cheklov yo'q chiqib ketishi mumkin. Chunki bu huquqda, bu majburiyat emas. U xohlasa foydalanadi, bu huquqdan. Buni amalga oshirishi mumkin. Nomzodning o'zi ham, siyosiy partiyaning o'zi ham uni istalgan vaqtda, lekin siyosiy partiyada cheklov bor. Saylovga kamida 15 kun qolguniga qadar o'sha bir mandatli o'krib bo'yicha nomzodlarini yoki partiya ro'yxati bo'yicha nomzodlarini chaqirib olishi mumkin. Agarda nomzod ko'rsatishga muddat qolgan bo'lsa, ya'ni 35 kun qolgungacha ro'yxatga olinganga ko'rsatishga muddati bor bo'lsa, uni almashtirish ham mumkin bir mandatli bo'yicha faqat. Men nimaga bu savolni berdim? Masalan, bir deputatimiz mana o'sha yangi saylov bo'sag'asida turibmiz, chiqib ketdi deylik. U ijtimoiy tarmoqlarda turlicha talqin qilinyapti-da. Deputatlikdan ketdi, deputatlikdan ozod qilindi debdi. Bu jarayon, masalan, u o'zini xohishi bilan ketyapti, mana sizlar aytganga o'xshab o'sha yozma ravishda. Lekin u boshqacha talqin qilib, targ'ibot qilingandan keyin bu o'sha siyosiy partiyani nimasiga minusga ishlamaydimi degan ma'noda aytyapman-da. Masalan, o'sha joyda ko'rsatilishi kerakdir, o'z ixtiyori bilan keyingi saylovlarda ishtirok etishnidan rad etdi va boshqa ishga o'tdi deyilgan taqdirda bir tushuntirish berilishi kerakmi deyman-da. Endi deputatlarning faoliyatini bevosita tartibga soluvchi bizda alohida qonun bor. Mana masalan, Oliy Majlis Qonunchilik palatasi va Senat a'zosi maqomi to'g'risida alohida qonun, lekin mahalliy kengash deputatlarining maqomi to'g'risida alohida qonunlar bor. Xuddi mana shu qonunda buni tartibi alohida belgilangan. Agar u boshqa bir lavozimga o'tadigan bo'lsa, uni lavozimi deputatlik lavozimiga to'g'ri kelmaydigan bo'lsa, boshqa tayinlanadigan lavozimga o'tadigan bo'lsa, masalan, Qonunchilik palatasi deputatlari nechta deputatimiz boshqa bir lavozimga o'tib ketdi. Demak, u to'g'ri kelmaydimi? Albatta, o'z arizasiga ko'ra, demak, deputatlikdan, demak, bo'shash to'g'risida ariza yozadi va Markaziy saylov komissiyasi o'zining majlisida buni, demak, rasmiylashtirib qo'yadi. Bu o'zining huquqi. U xohlagan paytda u mahalliy kengash deputati bo'ladimi yoki qonunchilik palatasining deputati bo'ladimi yoki senat a'zosi bo'ladimi? O'zi bu demak, bu siyosiy partiyalarning xalq orasidagi obro'siga hech qanaqa putur yetkazmasligi kerak. Yo'q, hech qanaqa bu, chunki o'zining huquqi, har bir O'zbekiston Respublikasi fuqarosini saylash, saylanish bu o'zining konstitutsiyaviy huquqi. Undan xohlasa foydalanadi, xohlamasa, demak, o'zi boshqa bir faoliyat bilan shug'ullanishi mumkin. Endi bu yerda bitta masala ham bor. U vafot etib qolgan bo'lishi mumkin yoki saylov huquqi bekor qilingan bo'lishi mumkin sud tomonidan. Bu vaziyatda saylov komissiyasi siyosiy partiya murojaat qiladi yoki o'zidan siyosiy markaz saylov komissiyasi, uni saylov komissiyasi nima ro'yxat nomzodlar ro'yxatdan chiqarish kerak bo'ladi. Agarda bu haliga ovoz berish jarayonlari davri bo'lib qolgan bo'ladigan bo'lsa, o'sha chop etilgan saylov byulletenlaridan o'sha nomzodning familiyasi yozilgan qator o'chiriladi. Bu keyinchalik o'sha ovozlarni sanab chiqish jarayonida o'sha nomzodga berilgan ovozlar haqiqiy emas deb topiladi. Tushunarli. Bilamizki, o'sha saylovlarimizda ochiqlik, xolislik, qonuniy asosda o'tishini saylov komissiyalarini o'sha shu jarayon juda bir xolis tarzda o'tishida saylov komissiyalarini asosiy o'rni alohida. Demakki, o'sha saylov komissiyalarida faoliyat yuritayotgan xodimdan ham professionalizm talab etiladi. Bu borada qonunchiligimizda qanday o'zgartirishlarmi, o'zgartirishlar mavjud? Saylov, biz bilamizki, yaqinda o'tgan yil bo'lib o'tgan referendum natijasida qabul qilingan yangi konstitutsiyamizning 128-129 moddalari saylov tizimiga bag'ishlangan. Bu yerda qabul qilindiki, endi bundan keyingi
Markaziy saylov komissiyasining maqomi konstitutsiya maqomi yanada kengaytirildi. Ya'ni o'sha saylovlarni ochiq, oshkora, demokratik tarzda o'tkazilishini ta'minlash uchun bir markazlashgan bir saylov komissiyalari tizimi shakllantirildi. Bu qanday yuz berdi? Mana Markaziy saylov komissiyasi vakolatlariga oldin faqat O'zbekiston Respublikasi prezidenti saylovini, Oliy Majlisga saylovini va O'zbekiston Respublikasi referendumini o'tkazish, tashkil etish va o'tkazish vakolati mavjud edi. Endi bu vazifalar qatoriga o'sha mahalliy kengashlarga, ya'ni viloyat, tuman, shahar kengashlariga saylovlarni tashkil etish vazifasi ham qo'shildi. Va yaqinda qabul qilingan 2023-18 dekabrda qabul qilingan ayrim qonun hujjatlariga saylov va referendum tartiblarini takomillashtirishga qaratilgan konstitutsiyaviy qonunga asosan o'sha saylov kodeksining 11-chi moddasi saylov komissiyalari tizimiga ham o'zgarishlar kiritildi. Bu endi masalan bu yilgi saylovlardan kelib chiqadigan bo'lsa, qonunchilik palatasi saylovlari va mahalliy kengashlar deputatlari saylovini o'tkazadigan saylov komissiyalari tizimiga Markaziy saylov komissiyasi, Qoraqalpog'iston Respublikasi Markaziy saylov komissiyasi, viloyat hududiy saylov komissiyalari, tuman shahar saylov komissiyalari, viloyatlar va Toshkent shahar kengashlariga saylovlarni o'tkazish bo'yicha okrug saylov komissiyalari va quyi bo'g'in uchastka saylov komissiyalari etib belgilandi. Bu endi bundan haligi o'zgartirishlardan kelib chiqib, oldin qonunchilik palatasi saylovlarni o'tkazish bo'yicha 150 ta okrug saylov komissiyasi tuzilgan va odamlarda nima bo'lishi mumkin? Hozir 75 ta okrug tuziladi. Qonunchilik palatasi saylovini o'tkazish bo'yicha. Lekin 75 ta okrug saylov komissiyasi bo'lmaydi. Bu okrug saylov komissiyalarining nimasi tugatilgan? Hozirda ular hududiy saylov komissiyalarini vakolatiga kiritilgan. Bu bizda hozir hududiy saylov komissiyalari doimiy asosda faoliyat yuritadi, 5 yil davomida faoliyat yuritadi. Ular ham o'zi saylov kodeksida kiritildi. Doimiy asosda ishlovchi kamida 3 ta a'zosi doimiy asosda ishlashi mumkin. Bu nima degani? Saylov komissiyalari professional nimasini ish unumdorligini, samaradorligini saylovni tashkil etib o'tkazish bo'yicha qonuniylikni va ochiqlikni ta'minlashga xizmat qiladi. Bu birinchi marta ro'y berdi. Hududiy saylov komissiyasi yaqinda 2024-29 mayda o'sha Markaziy saylov komissiyasining qaroriga asosan viloyatlar va Toshkent shahar hududiy saylov komissiyalarini tuzish to'g'risida qaror qabul qilindi. Hozirda bularning faoliyati davom etmoqda. Yaqinda saylovga 75 kun qolganida tuman saylov komissiyalari ham tuzildi. Endi hududiy saylov komissiyalari saylovga 70 kun qolganida tuziladi. Uchastka saylov komissiyalarini keladigan bo'lsak, saylovga 40 kun qolganida tuziladi. Asosiy bo'g'in bu bizda uchastka saylov komissiyalari, chunki saylovchilarimiz bilan asosiy ishlaydigan ro'yxatlarni tuzish bo'yicha ularni murojaatlarini ko'rib chiqadigan, ro'yxatga kiritadigan komissiya bu uchastka saylov komissiyasi bo'lib hisoblanadi. Bir manbada o'qigan edim, xotin-qizlarning siyosiy va mamlakat siyosiy hayotidagi ishtirokining ko'pligi faqat jamiyatga foyda keltiradi degan. Endi bilmadim bu qanchalik to'g'ri, lekin nazarimda bizda ham mana keyingi paytlarda o'sha mamlakatni ijtimoiy siyosiy jarayonlarda xotin-qizlarimizni faolligini oshirish, ularga o'sha teng huquq yaratish, erkaklar bilan birgalikda o'sha nomzod sifatida ko'rsatilish, deputatlikka saylanishi uchun ham masalan juda katta aytish mumkinki, to'g'ridan-to'g'ri hattoki topshiriq ham berilyapti va to'g'ridan-to'g'ri qo'llab-quvvatlanyaptida. Bu yilgi saylovlarda agar xotin-qizlarning ishtirokini oladigan bo'lsak, bu jarayonga ham e'tibor qaratildimi va bunda qanday o'zgarishlarni ko'rishimiz mumkin? E'tibor o'sha nafaqat nimada, o'sha 30 aprelda o'tkazilgan umumxalq referendum asosida qabul qilingan konstitutsiyaga mustahkamlangan bo'lsa, keyinchalik o'sha konstitutsiyaga kiritilgan o'zgartirish asosida 2023 yil 18 dekabrdagi
shu saylov qonunchiligini takomillashtirish yuzasidan chiqqan 883-yil son konstitutsiya qonunida siz aytgandek barallar mustahkamlab qo'yildi. Nafaqat saylov qonunchiligida, referendum qonunchiligida ham kiritildi. Ya'niki o'sha barcha darajadagi oliy majlis qonunchilik palatasiga bo'ladimi yoki viloyat kengashi bo'ladimi, tuman kengashi deputatligiga bo'ladimi, taqdim etilgan nomzodlarda siyosiy partiya tomonidan taqdim etilgan nomzodlar ichida ular tomonidan taqdim etilgan nomzodlarning kamida ko'p emas, kamida 40% ayol kishilar bo'lishi kerak. Ayollarni tashkil etish kerak. Ya'ni bundan bilishimiz mumkinda o'sha aytganingizdek yurtimizda oxirgi masalan 5-6 yil davomida o'sha ayollarimizga berilgan manimcha e'tibor deb bilaman buni. Undan tashqari o'sha yuqorida aytilgan qonunchilik palatasini lekin 40% dan oshsa ham bo'ladi. Kamida deyilgan, shuning uchun bekorga urg'u bermadik. Kamida bu degani 60% dan bo'lishi mumkin, 50% dan bo'lishi mumkin. Undan tashqari yana bitta majburiy tarbi sifatida partiya tomonidan taqdim etiladigan o'sha qonunchilik palatasiga o'sha deylik yagona saylov okrugi bo'yicha partiya ro'yxat taqdim qilinadi. Markazda ro'yxatingizga o'sha partiya ro'yxatida ham ketma-ketlik asosida har 5 ta nomzoddan 2 nafari. Demak 40% dan oshishni tashkil qiladi. O'sha ayol kishi bo'lishi lozimligi majburiy imperativ norma kiritildi. Bu hech qanaqa dispositiv emas, imperativ, ya'ni o'sha biz tomonidan qabul qilingan payt qaraladi haqiqatan o'sha 5 ta nomzoddan ketma-ketlikda 2 tasi ayol kishimi yo'qmi? Ya'ni bu kerak bo'lsa o'sha ro'yxatni rad etishga asos bo'ladi. Chunki u yerda imperativ norma belgilangan, kamida 2 nafar bo'lishi kerak. Ketma-ketlik. Ayollarimiz o'zini faolligi qanaqa siyosiy faolligi u jarayonlarga? Endi ayollarimiz faolligini xudo xohlasa nomzodda ko'rsatilganini bilamiz. Men shu yerda qo'shmoqchi edim, bu jarayonning boshi o'zi 2019-yilda qo'yilganda, ya'ni 2019-yildagi saylov kodeksi qabul qilinganda biz oldin dastlab o'sha 30%lik kvotani belgilagandik. Bu o'sha BMT tomonidan qo'yilgan tavsiyalarga muvofiq, ya'ni minimal parlamentda ayollar soni o'sha 30%dan ko'p bo'lishi kerakligini belgilagandik va 2019-yildagi saylovlar natijasida ko'rishimiz mumkin, parlamentda quyi palatasida 48 ta va yuqori palatada bevosita 24 ta ayol nom joy oldi va bu umumiy parlamentdagi ayollar soni parlamentdagi deputatlar sonining 32%, ya'ni biz shu orqali BMT qo'ygan o'sha tavsiyalardan yuqoriroq darajaga erishdik deylik parlament ayollar. Ikkinchi masala endilikda mana 40%lik kvota belgilayaptimi, o'z-o'zidan parlamentdagi ayollar soni yanada oshadi. Men umid qilamanki, ya'ni 50%ga ham yetib olamiz. Bu orqali nima amalga oshayan nima beradi bizga bu yoki umuman olganda ayollar yuqorida o'zingiz aytdingiz birinchi navbatda ijtimoiy sohaga juda sezgirmiz. Bundan kelib chiqib parlamentda qabul qilinadigan qonunlar, ya'ni ijtimoiy sohadagi ta'lim, sog'liq saqlash, ijtimoiy himoya sohalaridagi qonunlarni bevosita sifati, soni oshadi deb o'ylaymiz va ayollarimiz bunga tayyormi, bormi ayollar degan masala bor. O'zbekiston Respublikasi prezidenti tomonidan O'zbekiston 2030 gender strategiyasi qabul qilingandi. Mana shu gender tenglik strategiyasida bevosita o'rin olgan masala bu aynan o'sha ayol lider ayollarni tayyorlash. Bu borada oxirgi o'sha 2 yildan beri bizda rahbar ayollarni o'qitish tizimi yo'lga qo'yilgan. Davlat boshqaruv akademiyasida bizda muntazam ravishda mana shu mahalliy kengash deputatlari, umuman olganda har xil sohada rahbarlik lavozimida ishlayotgan ayollarimizni davlat boshqaruviga o'rgatishga yo'naltirilgan o'quvlar bo'lib o'tyapti. Mana shu o'quvlar natijasida ham men o'ylayman, mana partiyalar tomonidan ko'rsatiladigan nomzodlar ham ertaga mana shu ayollardan ham tashkil topadi va bu orqali bugungi kunda men o'ylayman bizda yetarlicha aynan ayollarimiz tayyor va bor deb hisoblayman. Bizda hozir mana vaqtimiz tugab borayotganligini ma'lum qilishyapti, lekin bu yilgi saylovlar bilan bog'liq eng muhim qaysi bir jihat borki bizdan qolib ketmasligi kerak? Bugun xulosaviy fikr sifatida aytishingizni xohlardim, chunki vaqtimiz tugayapti ekan. Bu yilgi saylovlarni yana o'ziga xos bir yangilik shundaki, bu saylov natijalarini aniqlash bilan bog'liq. Mana oldingi saylovlarimizda g'olib, ya'ni o'sha nomzod deputat etib saylanish uchun, demak, saylovda ishtirok etganlarning yarmidan ko'pini ovozini olish kerak, ya'ni 50%dan ortiq bitta yana ovozini olish kerak. Bu yilgi saylovlarda yana bu soddalashtirildi. Endi boshqa nomzodlarga ko'ra ko'proq ovoz olgan nomzod saylangan hisoblanadi. Bu nimani beradi? Bu birinchidan soddalashtirildi jarayon, natijalar aniqlash. Ikkinchidan agar oldinlari birorta nomzod 50%dan ortiq ovoz olmasa, bu takroriy ovoz berishga olib kelardi, ya'ni xalq tili bilan aytganda ikkinchi turga olib kelardi. Mana shularni oldini olish maqsadida mana saylov qonunchiligimiz o'zgartirish kiritildi va bu ham nomzodlar uchun, ham siyosiy partiyalar, ham saylov komissiyalarining ishini endi anchagina osonlashtiradi. Tushunarli.
Men o'ylaymanki, yuridik klinikaning yana biror bir sonini o'sha saylov jarayonlari yaqinlashgan sayin birorta sonini bunga bag'ishlaymiz. Hurmatli teletomoshabinlar, O'zbekiston Respublikasi Adliya vazirligi hamda O'zbekiston telekanalining hamkorlikdagi qo'shma loyihasi yuridik klinikaning bugungi soni ham o'z nihoyasiga yetdi. Biz bizni kutayotgan saylov jarayonlari bilan va unga kiritilgan yangiliklar xususida bugun suhbatlashdik. Sizlardan kelgan savollarga ko'ra biz bu mavzuga yana qaytamiz. Hozircha esa xayr, salomat bo'ling.